Assalomu alaykum azizlar. BBC qarorgohidan haftalik dunyo dasturimizning navbatdagisini boshlaymiz. Bugungi mavzularimiz. COVID tufayli hayotimiz neqadar o'zgardi? Endi insoniyat pandemiyalar bilan yashashga mahkummi? Turkiyada Qo'qonning so'nggi xoni Xudoyorxon haqida kitob nashr etildi. Biz muallifni suhbatga taklif qildik. Va Kashmirdagi o'ziga xos naqqoshlik san'ati nega bugun yo'qolib borayotgani haqida. Olimlar bir necha yildan beri pandemiya ro'y berishi ehtimoli haqida ogohlantirib kelishgandi. Lekin COVID-19 miqyosi va insoniyatga xatari nuqtai nazaridan har qanday bashoratlardan anchayin kuchliroq ofat bo'ldi. Demak, kelajakda yana bu kabi pandemiyalarga tayyor turishimiz kerakmi-kan? Agar shunday bo'lsa, qanday qilib? Dastlab ana shu savollarga javob izlashga harakat qilamiz. Tarix bizga shuni ko'rsatmoqdaki, kelasi bir necha yilda hayratga tushishimiz muqarrar. Bu AQSh prezidentining yuqumli kasalliklar bo'yicha maslahatchisi. U tarixiy o'zgarishlarga asoslanib, dunyo yana bir pandemiyaga duch kelishini ogohlantirgandi. Keyingi hukumat yuqumli kasalliklar borasida sinovlarga duch keladi. Bundan tashqari kutilmagan kasalliklar tarqalishi ham mumkin. Ispan grippi tarqalganiga 100 yil bo'ldi. Endi esa COVID-19 bilan yuzlashdik. Yer yuzidagi deyarli har bir davlatga kirib borgan pandemiya va kasalliklar yangi hayot tarziga aylanadimi? Biz mikrob va viruslar avj olishiga yo'l qo'ymaydigan toza muhitda yashayapmiz. Boshqa tomondan yangi muhitga moslasharkanmiz, noma'lum kasalliklarni keltirib chiqaruvchi zararlarga duch kelmoqdamiz. Ko'plab olim va tahlilchilarning ta'kidlashicha, insoniyat so'nggi 30 yilda virus epidemiyasining jahon bo'ylab keng tarqashi uchun munosib sharoit yaratdi. Buning sabablari nimada? Ko'p sayohat qila boshladik. O'zimiz istab yoki istamay boshqa davlatga ko'chamiz. Va oziq-ovqat, hayvon, o'simlik va sovg'alar kabi narsalarni dunyo bo'ylab yuboramiz. Shahar va tumanlar yonma-yon va zich yashaydigan aholi bilan to'lib tosha boshladi. Yerlarni o'zlashtirdik. Bu bilan ko'pincha yangi dori va malhamlarning manbasi bo'lgan o'rmonlarni yo'qotdik. Bu belgilar olimlar keyingi pandemiyani bashorat qilish uchun yetarlimi? Yo'q. Hech kim joriy pandemiyani bashorat qila olmadi. Chunki biz hatto bu virusning mavjudligini bilmaganmiz. Olimlar bu kabi hodisalarga tayyor turishimiz uchun tizim yaratish kerakligini aytib kelishadi. Ayni damda hukumatlar oldida turgan vazifa koronavirusga o'xshash pandemiya yana paydo bo'lmasligi uchun mamlakatga kirib kelgan har qanday virusni nazorat ostiga olish. Odamlar esa kasallik tarqalishini kamaytirish uchun hayot tarzlarini o'zgartirishi kerak bo'ladi. BBC dunyosi davom etadi. O'zbekiston tarixida ta'bir joiz oq dog'lar hanuz ko'p. Ana shu kabi tarix ilmidagi bo'shliqlardan birini to'ldirish maqsadida Turkiyada Qo'qon xonligining so'nggi hukmdori Xudoyorxon haqida kitob chop etildi. Muallif Xudoyorxon davrida olib borilgan siyosatlar, ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy evrilishlarni o'rganib, tahlil qilishga uringan va tarixiy hujjatlar asosida biz o'quvchilarga iloji boricha batafsil ma'lumot taqdim etishga urinadi. Xususan, Chor Rossiyasi tomonidan Turkistonning bosib olinishi va Qo'qon xonligining tugatilishi, Rossiyaga surgunga yuborilgan xonning u yerdan qochib, hatto hajga borishga muvaffaq bo'lgani hodisalari kitobda o'z aksini topgan. Muallif Istanbul tijorat oliygohi tadqiqotchisi Zebunuso Kamalova BBC'ga ilmiy tadqiqoti natijalari haqida so'zlab berdi. Xudoyorxon davri to'liq o'rganilmagan, uning shaxsiyati markazga olib chiqilgan holda tadqiq qilinmagan. Qo'qon xonligining siyosiy jarayonlari soyasida tilga olib o'tilgan. Qo'qon xonligi davlatchilik tariximizning muhim bir parchasi hisoblanadi va uning eng so'nggi chorak asrlik davri mintaqada Turkiston jo'g'rafiyasida eng murakkab, eng ziddiyatli davr sifatida baholanadi. Xudoyorxon jo'g'rafiya qadariga mahkum bo'lgan bir shaxsiyat edi. Ma'lum 19. asrning ikkinchi yarmi o'tmishimizning eng qorong'u, eng mash'um davrlari hisoblanadi. Ham ichki istiqrorsizlik, ziddiyatlar, ham tashqi ta'sirlar, demografik o'zgarishlar,
Turkiston coğrafyasını Çar Rossiyası tomonidan bosib olinishi va mana shunday ziddiyatli murakkab davrda davlatni boshqarish vazifasini yelkasiga olgan hukmdor sifatida ham 25 yil mobaynida davlatni boshqargan hukmdor sifatida ham tarixda muhim bir figur hisoblanadi. Biz mana shu masalalarni asos qilgan holda shu masalalar zamirida Xudoyorxon shaxsiyatiga baho berishga urindik. O'sha davrdan, ya'ni 19-asrdan turib baho berishga intildik. Asarni yozishda tadqiq qilingan davrda qalamga olingan, o'sha davr muarrixlari tomonidan yozilgan birlamchi manbalardan foydalanildi. Davrning siyosiy, ijtimoiy hodisalarini yoritgan Muntahabut tavorih, Tarixi jahon nimoyi kabi asarlarda Xudoyorxonning bolaligi ko'chmanchi qirg'iz qabilalari yashaydigan Talasda o'tgani aytiladi. Bolaligida qanday ta'lim olganligi haqida ham ma'lumotlar yo'q. Qirg'izlarning qo'llovi bilan otasi Sheralxon Qo'qon taxtiga tayinlanganida Xudoyorxon kichik yoshda edi. U tamoman boshqa bir sharoit bilan yuzlashadi saroyga kelganida. Otasi, akasi, ba'zi yaqinlariga qilingan suiqasdlarning shohidi bo'ladi. Atrofga nisbatan qo'rquv, shubha, ishonchsizlik bilan hayot kechiradi. Qipchoqlar lideri musulmon qul qaramog'ida taxtga chiqqan 12-13 yoshlardagi xon balog'at yoshiga yetguncha qo'g'irchoq xon sifatida faoliyat olib boradi. Albatta, bu voqealar uning ruhiyatiga ta'sir qilmay qolmagan edi. Oldingi xonlardan tamoman farqli o'rtamda tarbiya ko'radi. Farqli o'rtamda siyosat yuritadi. Qo'qon taxtini tashlab chiqqan Xudoyorxon Toshkentda Turkiston general-gubernatori Kaufman bilan uchrashgan edi. Zaki Validi Tog'onning Xudoyorxonning so'nggi kunlari asarida Xudoyorxonning o'zidagi ishonchsizlik, qo'rquv va beqarorligi sabab Rus general bilan uchrashganida u bilan qanday gaplashish kerakligini mustaqil hal qila olmaganini Toshkentlik tujjor Said Azimboydan so'rattirgani haqida yozilgan. Bu ham xon shaxsiyatining ruhiy xarakterini ko'rsatib turadi. Ana shu suhbat xonning Orenburgga surgun bo'lishiga sabab bo'lgan edi. Xudoyorxon yaxshi hukmdor bo'lishni orzu qilgan, ammo yaxshi hukmdor bo'la olmaganlikning pushaymonligini yashagan bir shaxsiyat edi. O'sha xonlik tugatilgandan keyin Chor hukumatı tomonidan Orenburgga surgun qilinadi. 2 yildan keyin o'sha qochishni maqsad qilgan Xudoyorxon buni amalga oshiradi. Afg'oniston orqali o zamonda o'sha inglizlar mustamlakasi hisoblangan Hindiston hududiga, Mumbai shahriga qochib o'tadi va u yerdan kema yo'li bilan Jidda shahriga boradi va haj ziyoratini amalga oshiradi. Va qaytishda ham xuddi shunday Jidda orqali qaytadi, faqat davlat mustamlakaga aylangan, Qo'qon xonligi tugatilgan, uning o'rniga Turkiston general gubernatorligi tashkil qilinib, Farg'ona viloyati oblasti tashkil qilingan edi. Xudoyorxon davlatga qayta olmaydi va Afg'oniston hududiga o'tadi. Xudoyorxon Afg'oniston hududida ekan, u vaqtda o'sha mahalliy amirlar buni Qo'qon xonligining sobiq xoni kelganligini eshitib, ular unga albatta iltifot, hurmat ko'rsatishadi. Faqat Xudoyorxonning o'sha vatanga qaytishdan boshqa maqsadi bo'lmaganligi uchun hech qanday bir iltifot, hech qanday bir munosabatga ijobiy javob bermaydi. Va o'sha tez kunda o'sha kasalligi o'sha rivojlanib chekkan azoblari, istiroblari, bir qancha mashaqqatlari natijasida o'sha vujudiga yaralar chiqib, xastalanib, kasallanib Afg'oniston hududida vafot etadi Xudoyorxon.
Hozirda qisman Hindiston va qisman Pokiston nazorati ostida bo'lgan Kashmirda 14-asrda o'ziga xos naqqoshlik san'ati turi vujudga kelgandi. Bu san'atning ildizi Eronga borib taqaladi deyishadi. Bu kabi naqqoshlik turi mintaqa va jahonda juda mashhur. Ammo oxirgi yillarda yosh avlod orasida ayni san'atga qiziqish kamayib bormoqda. Agar alohida e'tibor qaratilmasa, bu qadim naqqoshlik mahorati mutlaqo yo'q bo'lib ketishi mumkin ekan. Naqqoshlik Hindistonga qarashli Kashmirning o'ziga xos xususiyati, biroq u yo'qolib bormoqda. Naqqoshlik Kashmirda paydo bo'lganiga 6 asr bo'ldi. Ammo bir kunda 3 dollardan kam topgani uchun bu kasbni qiluvchilar soni kamayib bormoqda. Naqqoshlik ota-bobolarimizdan meros, lekin yoshlar endi bunga qiziqmay qo'ydi. 1989-yili jangarilar Hindiston boshqaruviga qarshi qurol ko'targanidan so'ng unga talab tushib ketdi va iqtisodga ta'sir qildi. Endi yuzlab hunarmandlarga serdaromad ishlar kerak. Agar yaha 100 makane kamsek mahallamdagi 80% odam naqqoshlik qilardi. Endi bo'lsa 10% chiqsa kerak. Bu hunar hunarmandlar tirik bo'lgani uchungina o'lmayapti deb o'ylayman. Yosh hunarmandlar qo'riqchilik, savdo va bo'yoqchilik kabi kasblarni tanlayapti. Kuniga 8 dollar topishi mumkin. State award mujhe do hai. Ye bhi state award hai, ye national award ka hai. President of India ne diya, Pratibha Patil ji ne. Ayjaz bir necha mukofot yutgan, ammo endi kirakashlik qilmoqda. Men milliy va ikkita davlat mukofotini yutdim. Ammo nimaga erishdim? Otamdan qolgan 2 xonali uyim bor. Naqqoshlikdan hech vaqo qolmadi. Kuniga 2 dollar topardim, lekin hozir kirakashlik qilib 2 barobar ko'p topyapman. Naqqoshlikdan yaxshi-ku, to'g'rimi? Said Maqbul naqqoshlik bo'yicha milliy mukofot olgan, ammo oilasidagi eng so'nggi vakil. Jab se Kashmir mein halat kharab ho gaye tab se. Barcha sohadagi hunarmandlar 1990-yillar boshida Kashmirda harbiy harakatlar boshlangach jabr ko'rdi. Naqqoshlik, glamdozlik kabi yo'qolib boryapti. Ahvol yaxshilanib, sayyohlar qaytishini kutib, tunu kun tinim bilmay ishladim. O'shandagina mahsulotimni sotishim mumkin. Hukumat ajratgan qarzlar mahsulotlarni Kashmirdan tashqarida sotishga yordam beradi. Ammo bu hunarmandchilikni saqlab qolish uchun yetarli emas. Naqsh chizilgan qutilarga qarab qalbim uziladi. Bunga mening bolalik mehrim tushgan, ammo endi undan mahrum bo'ldim. Kashmirdagi naqqoshlik haqida lavha edi. Navbatdagi mavzumiz ham san'atga oid. Biroq bu umuminsoniy fojia sababli paydo bo'lgan san'at. Koronavirus dunyo bo'ylab 100 minglab insonlar umriga zomin bo'lar ekan, ko'p hollarda qurbonlar faqat raqamlarda ifodalanmoqda. Shvetsiyalik bir san'atkor esa COVID-dan nobud bo'lgan vatandoshlarga hurmat bajo keltirib, ularning xotirasini o'ziga xos abadiylashtirishga jazm etdi. When corona came to Sweden, there was koronavirus Shvetsiyaga kelgach, ko'plab insonlar umriga zomin bo'la boshladi. Qurbonlar soni ko'p edi va bu shunchaki raqamdek ko'rinar edi. Hech narsani anglatmasdi. Bu menga qo'rqinchli va g'alati tuyuldi. Shundan keyin har bir qurbon uchun bittadan gul yasab, dalada o'tkaza boshladim. Har bir gul Shvetsiyada koronavirusdan nobud bo'lgan bir insonni ramzlantiradi. Shu paytgacha 6,5 mingdan ko'proq gul o'tkazdim. The other reason I started the project. Bu ishga qo'l urganimning yana boshqa bir sababi koronavirusga chalingan odamlar yolg'iz bo'lishadi. Yoningga yaqinlaring ham kira olmaydi. Mavhumlik va qo'rquv iskanjasida qolasan. Men bu insonlarga e'tibor qaratishni istadim. Hech bo'lmasa ularning xotirasiga biroz hurmat bajo keltirish mumkin bo'lgan gulzor barpo etdim. Shu bilan bu galgi dunyo dasturimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni ijtimoiy tarmoqlardagi BBC O'zbek sahifalarida kuzatib boring. Kelgusi hafta BBC dunyosida uchrashguncha.